Chaqaloqni qo'l oyoq muzlayaptimi? Buni ko'pgina qaynolar shunday deyishadi. Qara, bolani oyog'i muzday, sovqotyapti. Aslida bu noto'g'ri tushuncha. Chaqaloqlarda qon aylanishi to'liq shakllanmagan bo'ladi. Qon hayotiy organlar, ya'ni yurak, o'pka va miyaga boradi. Tanamizni periferik sohalari, ya'ni qo'l, oyoq sohalariga yaxshi qon yetib kelmaydi. Bu esa qo'l va oyoqlarni muzlashiga olib keladi. Bu holat bolani sovqotgani emas, balki fiziologik, ya'ni tabiiy holatdir. Demak, chaqaloqning tana harorati 36,6 gradusdan 37,2 gradus HH, ya'ni 37,2 gradusgacha bo'lishi bu norma hisoblanadi. Chunki chaqaloq organizmi hali 36,6 gradusni ushlab tura olmaydi. Demak, chaqaloqning qo'l oyoq muzlashi bu tabiiy holatdir. Asosiysi bolani badan sohasi issiq bo'lsa bo'ldi.